hanafiyman deb turib hanafiy fiqiy deb kanal ochib olib hanafiylarni aldab yo'ldan urayotgan kazzobni nima deyish mumkin erkak bo'lsang musulmon bo'lsang hanafiyman degandan keyin hanafiy mazhabini masalasini aytmaysanmi agar hanafiyman deb turib boshqani gapini gapirayotgan bo'lsang sen munofiq bo'lmasasan kim munofiq qani aytinglarchi o'zi hanafiyman deb turib hanafiyni niqobini hanafiyni to'nini kiyib olib turib qonc satorat sinmaydi deb isbotlab berayotgan odamni kim deyish mumkin oramizda bor <laughs> men hanafiyman deydi qo'lini mundoq qilib namoz o'qiydi borib <laughs> qaysi mansabda namoz o'qiyapsiz desangiz men hanafiyman deydi va hanafiyda bunaqa o'qish yo'q hanafiyda qo'l bog'langanda kidniti ostida turadi desa yo qani men hanafiyman deydi yo azizlar bu hanafiy emas bu munofiq bu mana shu oramizda kim shunaqa namoz o'qiyotgan bo'lsa munofiqlikni alomati bu erkak bo'lib hanafiyman desang hanafiycha o'qi chidaolmasang erkak bo'l nimaga qo'rqasan aytaver men vahobiyman deb bemalol yuraging bo'lsa mard bo'lsang ayt men vahobiyman degin hanafiyni tan olmayman deb aytchi qani aytolmaydi qo'rqadi ha desa qamalib ketishdan qo'rqaman deydi ollohdan qo'rqmasdan qamalib ketishdan qo'rqasan nomard chet elda turgan ustozing soxta shayx hanifaman deb turib abu hanifaga tuhmat qilib qon satorat sinmaydi deyapti ha bu munofiqlikni alomati emasmi bu ha unda ayta qol men hanafiy emasman degin mard bo'l undan ko'ra palonchi shayx deb nom qo'yib olgandan ko'ra o'zingga mard bo'lib men hech qaysi mazhabda turmayman men men xohlaganimni olaman deb ayt mard bo'la olsang aytolmaydi nimaga chunki hanafiylarni yo'ldan urish topshirig'i uni mana bu yerga programma qilib kiritilgan uni yedirib turganlar uni ichirib turganlar uni kiydirib turganlar mana bu yerga hanafiyga qarshi kerak degan programmani tiqib qo'ygan shuning uchun men hanafiyman deydida boshqa mazhabni fiqhini aytadi boshqa mazhabni masalasini aytadi maqsad o'zbekistonlik hanafiy mazhabida yurgan yoshlarni yo'ldan urish kerak boshqa narsa yo'q agar men hanafiyman deb turib hanafiyga xilof ishni qilsam aytinglar men hanafiyman deyapman va hanafiycha namoz o'qiyman hanafiycha ma'ruza qilaman hanafiycha yuraman hanafiycha turaman men munofiqlik qilmayman allohga shukur shu yo'lim bilan faxrlanaman turadiganlar tursin o'zini yo'lida hanafiyman demasin soxta tonni kiyib olmasin unaqa darslaringizning boshlanishida allohga hamd payg'ambarimizga salovat aytgandan so'ng bir hadis <coughs> aytasiz unga ko'ra har qanday yangilik bid'at har qanday bidat zalolat va har qanday zalolat jahannamda ekan shu hadisni sharhlab bersangiz muayyan mazhabga mutaassiblik qilish ham bid'atga kiradimi agar shunday bo'lsa bir ming ikki yuz yildan buyon bir mazhabni ushlab kelayotgan ummat zalolatda bo'lmaydimi bismillah vassallotu vassalam ala rasululloh haqiqatda ham bu juda muhim savollardan hozirgi kundagi dolzarb bir mavzulardan desak ham bo'ladi birinchidan bid'at masalasi bu haqiqatda ham bidat zalolat buni hamma ummat hamma tan olgan narsa ya'ni bidat bo'lgandan keyin u zalolat bo'ladi har bir zalolat do'zaxda bu rasulullohni so'zlari bu lekin bu ixtilof nimadaki bir narsani bidat yoki bid'at emasligida masalan bir ishni qilayotgan odamlar o'shani bid'at bidat bo'lsa ham qilaveraman demaydi ahli bo'lsa yo bidat emas deb qiladida emas shu deb qiladi demak bu yerda tortishuv nimada shu ishni bidat yoki bidat emas ekanligida bo'ladi hozirgi masalaga kirsak agar mazhab tutishlik muayyan bir mazhabda tutishlik bidatmi bidat emasmi deganda ulamolar ijmosi borki bitta mazhabda tutishlik joiz muayyan bir mazhabda tutishlik joiz vojib emas lekin buni vojib deganligini men bilmayman buni vojib deganligini bitta mazhabni tutishlik masalan bir odam hanafiy mazhabda tutib shu mazhabni tutaman desa joiz shofiy mazhabni tutsin joiz narsa bu mumkin mayli shu mazhabni tutishligi mumkin buni vojib deb bo'lmaydi chunki vojib degan odam unga dalil keltira olmaydiki o'zi asli bi mazhablarni kelib chiqish tarixini tarixul mazahibni agar mazhablar tarixini o'qisak mazhablar shariat komil bo'lib shariatni bizga tadbiqini ko'rsatgan sahobalar o'tib ketgandan keyin chiqqan mazhablar o'z Uz o'zidan uni vojib degan odam uh, noto'g'ri aytganligi ma'lum bo'ladi mazhab tutishlik vojib emas joiz ya'ni joiz degani nima degani bu bidat qilyapti demaydi hech kim bir mazhabni ushlamasalan bir odam hanafiy mazhabda bo'lsa bu bidatda yuribdi bu yoki bir shofiy bo'lsa bu bidatda yuribdi demaydi hech kim mazhablarni biz tushunishimiz kerakki ularga ergashishlik qay darajada qanaqa bo'lishlik kerak mazhab deganda o'zi mazhab nima bir olim kishini dindagi tushunchasi degani mazhab shu bir olim kishini dindagi tushunchasi bir mushtahid olimni dindagi mana shu hadisni men mana shuni tushunaman mana oyatni mana bunday tushunaman desa o'sha uni mazhabi bo'lib qoladi bunda bunaqangi mushtahidlarni mazhablari olimlarni yo'llari bir qancha yuzlab yuzlab mazhablar bor shulardan mashhurlari to'rtta mazhab biz eshitganimiz Ee, abu hanifa rohimaulloh mazhablari shofiy rahimaulloh va imom ahmad va molik rohimalloh bularni mazhablari mashhur e, ya'ni keng tarqalgan dunyo bo'yicha lekin bundan boshqa mazhablar ham masalan buxoriyni o'zini mazhabi bor lays ibn saidni mazhabi bor ishoq ibn rohiyani mazhabi bor abdulloh ibn muborakni mazhabi bor e, umar ibn abdullazizni mazhabi bor mazhablar judayam ko'p ya chunki olimlar ko'p sufyani suriy sufyan ibn uyayna bularni mazhablari o'zlarini mazhablari bor ya'ni mazhab degani o'sha olim kishini mushtahid olimni tushunchasi degani endi men masalan shu olimni tushunchasini oldim shu joyda desam hech kim meni malomatlashlikka ki haqqi yo'q uni shuning uchun ham mazhabga r ergashishlik irgeş, joiz endi bu yerda noto'g'ri narsa nima masalan bir masalada bir mazhabga ergashib shu dalili bilan shu mazhabga ergashish irgeş, ergashganda shu mazhabni narsasini dalilini bilsam ham nima bo'lsa ham mana shu narsadan chiqmayman desa bu noto'g'ri bo'ladi dalilni bilmagan odam albatta ergashadi o'zi aslida biz bu haqida biz uzun boshqa suhbatlarimizda to'laligicha tushuntirib bergan edik avom odamni mazhabi bo'lmaydi o'zi avom odam dinni yaxshi tushunmaydigan dalil ololmaydigan odamni mazhabi uni muftiysi bo'ladi u odamlar nima qilish kerak o'zlariga ustoz tanlash kerak o'sha ustozi uni mazhab boshchisi bo'ladi baribir u men hanafiyman degan bilan men shofiiyman degan bilan otida faqat tilida shofiy hanafiyman deydi lekin aslida voqega amalga qarasangiz ustozini aytganini qiladi demak uni ustozi unga yo'l ko'rsatib beradi o'sha ustozni gapini qilaveradi endi ustozi kim ustozi ham agar ustoz dalil tushunadigan odam bo'layotgan bo'lsa dalil tushunadigan bo'lsa u muayyan bir mazhabni olgan paytda uni dalili bilan olishlik ustozga vojib bo'ladi chunki asl o'zi shaxslarga ergashishlik emas asl o'zi dalilga ergashishlik mazhab yuqorida aytganimiz kabi bir olim kishini tushunchasi bu biz o'sha olim kishini tushunchasini olishlikda daliliga qarab turib olishligimiz kerak agar u daliliga qaraganda bu solishtira oladigan odam bo'layotgan bo'lsa albatta solishtirib daliliga qarab ergashishlik unga vojib bo'ladi agar bunday solishtira olmaydigan odam bo'lsa dalilini farqiga bor olmaydigan odam bo'lsa u ham u dalilni bilayotgan odamga ergashadi uni ham ustozi bo'lishi kerak albatta bizni vazifamiz bilmasak bilgan odamlardan so'rashlik bo'ladi fasalu zikri in kuntum la talamun -ta ana shunday qilib turib biz ustozlardan ustozlar oshib bilmagan narsamizni bilganlardan so'rab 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 haqqa yetib boraveramiz lekin bizni vazifamiz haqni izlash haqni izlagan paytda haqni topib beradigan haqiqiy -ki olim kishidan so'rashlik mana shu ovom odamlarni mazhabi haqiqiy rabboniy olimni izlab o'sha odamga ergashishlik bo'ladi olimni o'zi avomlarni maha masalan men hanafiyman deyveradi ular lekin o'zi nima degani hanafiy degan desangiz tushuntirib bera olmaydi nega hanafiysan desangiz ham tushuntirib bera olmaydi nima mana bu masalada sen abu hanifani olding desa ham tushuntirib olmaydi yoki shofiyni olding desa ham tushuntirib olmaydi u narsani ba'zi odamlar aytadiki sen avval abu hanifadey bo'l yo shofiydek bo'lda keyin gapir sen deydi bu noto'g'ri raddiya bu bu umuman olganda ham shar'an ham bu aqlan noto'g'ri narsa masalan bir odam bir masalada shofiyni royini olgan bo'lsa bu odam aytyapti sen abu hanifanikini olgin deyaptida bunga nimaga abu hanifanikini olaman men shofiynikini oldim desa yo'q sen avval abu, abu hanifadek bo'lda keyin shofiynikini ol o'tsang bo'ladi desa A, men shofiydey bo'lsam keyin u ham xuddi shu narsani bunga radda berishi mumkinku sen shofiyga o't bo'lmasa nima uchun desa avval shofiydey bo'lgin keyin shofiynikini tashlab abu hanifaga o'tasan desa ikkovi ham bir biriga shu gapni gapirishligi mumkin bu bilan janjal mojarolar tugamaydi o'shaning uchun bu narsaga chek qo'yish kerak bunaqangi tortishuv uh, bunaqangi mutaassibona bo'lgan tortishuvlar ilmsiz tortishuvlar bu narsalarga chek qo'yishlik kerak ummatni birlashtiradigan narsa birlashtirayotgan narsa har bir odam bir birini mazhabini hurmat qilishligi mazhab masalan hozir to'rtta mazhabni masalan biz ahli sunna shular haq deb tan olamizmi qaysi olim kishini og'ziga qarang gapiga qarang ular mazhablar shu to'rtta mazhabni hammasi haq deb aytishadi demak modomiki to'rtta mazhab haq bo'lgandan keyin qaysi mazhabga bo'lsa ham ergashgan odam haqni qilayotgan bo'lgandan keyin bir birini malomatlashlik noto'g'ri bo'ladi kim agar birovni malomatlayotgan bo'lsa sen buni qilma desa bu bunga malomatlashishligi mumkin sen buni qilma sen meni mazhabimga ergash desa yo'q seni meni mazhabimga ergashasan deb ana olomlar o'rtasida janjal bo'ladi o'shan uchun bir birini malomatlamaslikni o'rgatishimiz kerak biz odamlargaki masalan bir odam shofiy mazhabiga ko'ra rafladin qilib namoz o'qiyotgan bo'lsa yo' sen bunaqangi qilib o'qima deyishdan ko'ra mana bu odam shofiyga amal qilyapti shofiy mazhabida hambaliy mazhabda bor ammo molikiy mazhabda hanafiy mazhabda yo'q bu manzuh deb e'tiqod qilinadi mana shu ikkalasini ham dalili bor bir birlaringni bar bar malomatlamanglar hammasi haq mana ka, kabaga ka, borganda butun dunyo musulmonlari nima bir birini bu'g'ib urib ketmaydi o'sha yerda hamma o'zi amal qilyapti yoki mana misr diyoriga boring misr diyoriga borganingizda bitta masjidga kirsangiz u yerda hamma mazhabdagi odamlarni topasiz biriga qarang shofiy mazhabiga ergashgan uh, biri hanafiy mazhabga ergashgan biri hambaliy mazhabga ergashgan qaysi manhabga ergashgan bo'lsa bir birini malomat ham qilmayapti urush janjal bo'lib ketmayapti har bir odam o'zini dindan nasibasini olib amal qilyapti bunda unda haligi kim bo'lsa o'zini yengiliga ergashib ketaveradi degan narsa chiqmaydi chunki ilm bilan amal agarda ilm bilan dalil bilan ergashsa alloh taolo u odamni qalbidagi narsani bilib turibdiki bu odam yengiliga ergashib ketyapti degani emas bu daliliga ergashyapti a dalil tushunmaydiku bu odam dalil tushunmasa hamma odam demak dalil tushunmaydi de bir xilmi dalilni tushungan odamlarga ergashamiz dalilni tushungan odamlar yana o'zlarini tepasiga ergashadi mana shu bilan bizga haqlar tushunarli bo'ladi yana takror aytamanki masalan bu mazhablar tarixini yaxshi o'qishligimiz bu narsada bizga haqni yorishtirib beradi va sahobalarni nimasiga qarang tarixiga qarasak yani, sahobalarda masalan ibn masudni mazhabi bor oysha onamizni mazhabi bor zayd ibn sobitni mazhabi ibn abbosni mazhabi har bir odam masalan umar roziyallohu anhuni mazhabi ali roziyallohu anhuni mazhabi sahobalar kimda ilm bo'lsa o'shanga ergashavergan masalan qur'on ilmi to'g'risida ubay ibn ibn sobitdan so'ragan meros ilmida ibn sobitdan so'ragan qur'onni tafsirida ibn abbosdan so'rashgan ahkomlarda so'ragan maoz ibn jabaldan so'rashgan yoki anas roziyallohu anhudan hech kim aytmaganki kim maozdan bir narsa so'ragan bo'lsa ibn masuddan so'ramasin maozda bo'ldi maozga ergashganlar alohida ibn masudga ergashganlar alohida bo'lsin bir birlaring bilan urushib qolasizlar bo'lmasa sen si mozdan ham so'raversang ibn masuddan ham so'raversang yani boshing aylanib urishib e, qolasan degan narsani hech kim gapirmagan bu tarixda bizga buyurilgan narsa bilmaganlaringni bilganlardan so'rash kerak degan eng katta janjalni oladigan haqqa yetkazadigan narsa butun odamlar rabboniy olimga ergashishligi bilan bo'ladi olloh subhanauva taolo har bir diyorda har bir qavmni ichida rabboniy bir olimlarni o'zi inom qiladi odam haqni izlagan odam buni topadi ilmiga amal qiladigan ilm bilan va salohiyat va taqvo bilan odamlar o'rtasida ko'zga ko'ringan odamlarga ulamolarga ergashaylik o'sha ulamolar bizga haqni ko'rsatib beradi shu olimlarni gapini qilaveramiz biz bir bir ikkita avom o'tirib olib turib sen o'zi kimsan bu yoqqa kelgin sen shofiymisan shoi bari zaib hammasi mana shu hanafiyniki kuchli desa yo'q hanafiy o'zi baribi yo'q narsalarni olgan ekan deb ikkita ovon bir biri bilan urishadi ikkalasi ham noto'g'ri qilyaptida bu yerda o'shag uchun ikkovsiga ham tushuntirish kerakki bu narsalarda tortishuv talash tortishlik bilan hech narsaga erishmaymiz faqatgina ummatni bir biyobriy qilishlik hidimizni ketkazishlik kuchimizni ketkazishlikka olib keladi tanazau fatafshalu sizlar tanozu qilib tortishmanglar o'shanda zaiflashib qolasizlar degan hozir ummatni ahvoli mana shunday holatga yelib qolgan mazhab masalasi hamma odam ko'tarib olgan narsasi mazhab mazhab deb turib tortish talash tortish qilinadi aslida o'zi mazhablar qachon chiqqan ular mazhablar tarixini o'qiydigan bo'lsak keyin chiqqan narsaga ergashishing vojib deb aytishga hech kim tili bormaydi bunga ammo ergashgan odamga mazhabni ushlagan odamga sen bidatchisan deyishligi noto'g'ri bo'ladi chunki bir mazhabga ummat tan olgan bir mazhabga ergashgan bo'ladi shuning uchun ham ixtilofli masalalarda ixtilofli masalalarga muomala qilishlikni o'zini odobi bor haqqa ergashaman degan odam rabboniy olim topib o'sha olimni orqasidan yursa inshaalloh ixtiloflarga chek qo'yiladi allohu alam